Siz sport bilan shug'ullanasizmi? Shundaymi? Ha, shug'ullanaman. Qaysi turi bilan? Qishki sport turi bilan. Bugun siz bilan biz shug'ullanmoq so'zining qo'llanishini o'rganamiz. Shug'ullanmoq so'zi biror bir ish bilan ovora bo'lmoq, mashg'ul bo'lmoq yoki ish olib bormoq degan ma'noni bildiradi. Masalan, gimnastika bilan shug'ullanmoq, musiqa bilan shug'ullanmoq, matematika bilan shug'ullanmoq yoki sport bilan shug'ullanmoq. Ikkinchi dialog. Malika, sen sportning qaysi turi bilan shug'ullanasan? Men yengil atletika bilan shug'ullanaman. Endi biz shug'ullanmoq so'zining shaxsga ko'ra aytilishini o'rganamiz. Birinchi shaxsda, ya'ni men yengil atletika bilan shug'ullanaman. Sen yengil atletika bilan shug'ullanasan. U yengil atletika bilan shug'ullanadi. Biz yengil atletika bilan shug'ullanamiz. Siz yengil atletika bilan shug'ullanasiz va ular yengil atletika bilan shug'ullanadilar. Shug'ullanmoq so'zini qo'llanishida biz qo'shimchalarga ahamiyat berishimiz kerak. Uchinchi dialog. Qishki sportning qanday turlari bor? Chana, xokkey, figurali uchish, snoubordda uchish. Xokkeyga birga ertaga boraylik. Mayli, uchrashguncha. O'zbek tilida birgalikda amalga oshiriladigan ish harakatni fe'lga lik qo'shimchasini qo'shish orqali aytamiz. Masalan, xokkeyga birga boraylik. Bu so'zda boraylik so'zi bormoq so'zidan kelib chiqib, unga lik qo'shimchasi qo'shilgan. Xuddi shunday, birga kinoga boraylik. Yoki birga maktabga boraylik. Birga dars qilaylik.